rahmat oyi emas bu. Rahmat oyi demek bu. Ramazon geldi Ramazon. Gaflat oyi emas bu. Nafrat oyi emas bu. Rahmat oyi demek bu. Ramazon geldi Ramazon. Ramazon geldi Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga. Muborak bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'li qizga. Ramazon keldi Ramazon. Sergaklik vaqti bo'lgan, mu'minning ahdi bo'lgan, Islomning fathi bo'lgan. Ramazon keldi Ramazon. Yengishmaring to'atga, imonli halovatga, erishing saodatga. Ramazon keldi Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga. Bayram bayram o'g'li qizga. Ramazon keldi Ramazon. Ramazonda sabr bor, 700 kat ajr bor, ming oyga teng qadr bor. Ramazon keldi Ramazon. Bu oy mardu maydondir, bandam degan rahmondir, kutib turgan rayondir. Ramazon keldi Ramazon. Bu oy mardu maydondir, bandam degan rahmondir, kutib turgan rayondir. Ramazon keldi Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon sizga, muborak bo'lsin Ramazon bizga.